elektrolitik dissotsialanish beshinchi test konsentratsiyasi 0.5 mol taqsim litr bo'lgan ammiak eritmasining dissotsialanish darajasini hisoblang kadis demak dissotsialanish konstantasi ikkiyuolt ikki darajasi minus ga teng Xo'p, ammiak eritmasi degani bu ammoniy gidroksid ammoniy gidroksidi demak NH4+ OH- ga minusga dissotsialanadi demak dissotsialanish konstantasi n ash to'rt plyus ko'paytirilgan oash minus bo'lingan n ash to'rt oash bo'lishi kerak endi konsentratsiyasi berilgan 0.5 mol taqsim litr qanchadir noma'lum x mol dissotsiyalansa uh, bundan hosil bo'ladi x va bundan hosil bo'ladi x chunki 1 molidan 1 mol va 1 molidan 1 mol hosil bo'ladi va 1 mol osh hosil bo'ladi birga bir nisbati endi bundan xulosa qilishimiz mumkinki mana shu x kvadrat x ko'paytirilgan x bo'lingan 0.5 minus x bu dissotsiyalanish konstantasiga teng ya'ni 2 ko'paytirilgan ouni usti minus oltiga amoniy gidroksid kam dissotsiyalanadigan modda mana bu yerda dissotsiyalangan miqdori juda ham kichkina bo'ladi x. demak buni 0.5 dan ayirsak deyarli 0.5 dan farq qilmaydigan son chiqadi 0.49 bo'lishi mumkin 0.499 bo'lishi mumkin balkim lekin deyarli 0.5 ga yaqin son chiqadi va bu qiymatni juda ham katta o'zgartirmaydi o'sha uchun buni ko'pincha mana bu yerda hisoblamaydi minus agar kam deadigan modda bo'lsa dgan miqdorini mana bu yerda maqrajda ayirish judayam katta o'zgarishga olib kelmaganligi uchun hisoblamasa ham osonroq ishlash mumkin Xo'p, endi 0.5 ni ko'paytiradigan bo'lsam 2 uni usti minus bu yerda chiqadi uni 6 ni o'zi ya'ni 1 uni 6 qoladi x kvadrat unig 6 ga teng bo'lsa x uni usti minus teng bo'ladi ya'ni ildiziga olsam ikki tomonni x uni usti bo'ladi uni 3 degani uch 0.0 butun 0,1 degan. ya'ni agar 0,5 dan ayiradigan bo'lsam 0,499 butun chiqishi kerak bu 0,5 ga deyarli yaqin son o'sha uchun ham buni ayirmasak ham bo'lardi demak bizga so'rayapti darajasini toping buni bo'lishim kerak 10 ustiga minus uchni bo'lishim kerak nol butun beshga demak bu yerdan chiqadi 2 10 ustia minus 6. laish darajasi ikki uni usti minus olti ulushda yuzga ko'paytiradigan bo'lsam ikki uni usti minus to'rt qoladi ya'ni a yo'q bu yerda uni usti minus uch edi unisi minus uch edi yuzga ko'paytiradigan bo'lsam ikki uni usti minus bir qoladi ya'ni nol ikki